Assalomu alaykum aziz obunachilar. YouTube kanalimizga xush kelibsizlar. Bizga obuna bo'linglar, like bosinglar. Xo'p, bugungi mahsulotlarimizni bir qator tanishtirib o'tamiz. Mana bu tomonda trikovlar. Ko'rishlaring mumkin. Bu trikovlarimizni narxi, trikovlarimiz narxi 150 mingdan 100 minggacha trikovlarimiz bor. Undan tashqari kepkalar. Bu kepkalar оптом olaman deganlar uchun ham o'zimiz chiqaramiz, ishlab chiqarishimiz. Оптом olsa, gaplashib, pulini kelishib chiqarib yuboraveramiz aytgan joylaringga. Xo'p, bundan tashqari kamzillarimiz, mana bu blogimiz полный kamzillar. Xo'p, kamzillarimiz ham 100 ming so'mdan 200 ming so'mgacha bor. Mana ularni ko'rish mumkin. Mana, ko'rsating. Yosh kattalarimiz uchun ham, yoshlar, bu yoshlarimiz uchun, bu yosh kattalarimiz uchun. Bu yoqali ko'rinishdagi kamzillar olaman deganlar uchun ham yoqalilar. 3 xil цвет i bor. Mana молочный цвет i ham bor, ko'ring. Pastida yoqasizlar. Velikan kiyaman degan akalarimiz uchun ham velikanlarimiz bor. Ko'rishlaring mumkin. Bundan tashqari ветровка larimiz bor. Xo'p, tepadagi ветровка lardan ko'rsating. Xo'p, yoqali, однотонный, o'sha idorada ishlaydigan, bir davlat ishida ishlaydigan akalarimiz uchun ветровка, yoshlarimiz uchun ветровка, buni ko'rishlaring mumkin. Tepadan ko'rsatib qo'ying, Rustamjon. Bu tomonimizda sal qalinroq bo'lgan ветровка larimiz ko'rishlaring mumkin. Bu pastkalta, bu uzun fasondagi ветровка. Bu kardiganlarimiz bor undan tashqari. Buni 3 xil цвет i bor. Bundan tashqari тёмный синий va молочный va коричневый lari bor mana. To'q коричневый lari bor. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p, kurtkalarimiz ham kelgan. Jicha mavsumdan oldinroq olaman deganlar uchun kurtkalarimizni bemalol ko'rishlaring mumkin. Xo'p, спортивный kurtkalar olaman deganlarga, xo'p, pol klassika olaman deganlarga, keyin tepa past спортивка olaman deganlar uchun ham bor. Mana assortimentlarimiz. Sviterlar, bu kaltaroq bo'lgan kurtkalarni olaman deganlar uchun ham mana ichlari mexli. Xitoy davlatida ishlab chiqarilgan. Bu kurtkamizning narxi 450 ming so'mdan. Двойка lar 350 mingdan. Xo'p, 500 mingdan, 380 ming, 390 mingdan har xil narxdagi kurtkalarimiz bor. Bundan tashqari mana yo'paramizdagi спортивка larni ham ko'rsating. Xo'p, bizga obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariyalarda fikrlaringni kutib qolamiz. Xo'p, zarurat bo'lsa telefon raqamlarimiz ham yozib qo'yganmiz. Do'konimizga tashrif buyurishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.